Qizlar, man sizlarga mana bu CeraVeni namlantiruvchi losyonini aytib bermoqchiman. Buni bilasizlarmi, состав ida гиалуронка si bor и ceramidlari bor. Bu именно terilarni shunaqa zo'r namlantirib beradi. Bilasizlar, bir xil cho'milib chiqqaninglardan keyin teringlar qurib ketadi ko'p. Teringlarga, yuzinglarga, badaninglarga qattiq quriyotgan bo'lsa, bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Bu Face in Body bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Qizlar, judayam, judayam quruq кожа larga ham tushadi. Va eng menga yoqqan tarafi, qizlar, bu baryer. Aynan baryeringizni восстановить qilib beradi. Chunki buni состав ida гиалуронка si bor. Гиалуронка si bor bo'lgan va ceramidlari bor bo'lgan состав dagi losyonlar terini qurishini oldini oladi va baryerimizni, buzilgan baryerlarni восстановить qilib beradi. Bu вообще шикарный narsa, qizlar. Sizlarga maslahatim, kimda baryer bilan muammo bo'lsa, qurish bilan muammo bo'lsa, mana shu ikkalovini ishlatib ko'ringlar. Buni topolmasanglar, тогда mana bu зеленый si bilan birga bunda yuvib, buni.